Men Mustafoqulov Tohir Qurbonqulovich, meni yangi yana bitta she'r kelib qoldi. O'shani sizlarga aytmoqchiman. Teraklar qurshovida qolgan qishlog'im, bor edi unda bir baland qo'rg'onim, ajdodlarim eslab qaynar qumg'onim, machay qishlog'im bu, machay qishlog'im. Orzular taftidan bo'lib nishona, mehnatdan yarqirar bugun peshona, ona qishlog'imsan menga ishona, mayxonam o'zingsan, g'amxonam o'zing. Qaddingni ko'targin ey bobo dehqon, bugun sen yer uzra sochirsan-da don, qirlarga yurasan, yurak bag'ring qon, qishloqqa to'plading ulkan bir xirmon, mehnatdan topsangar rizq ro'zingni, bugun o'zgalarga tanit o'zingni, dilingda qolmasin so'zla so'zingni, ona qishlog'imsan, ochgin ko'zingni, bag'ringda donishmand insonlar o'tdi, seni ta'riflashga fursat ham yetdi, qalbingdan Abdumurod ustozim ketdi, Tohirjon nomingga she'rlarim bitdi.